Liganing qoldirilgan 14-chi turi doirasida Olimpik hamda Nasaf jamoalari o'rtasidagi uchrashuv o'z yakuniga yetdi. Unda Nasaf jamoasi 2-0 hisobda g'alabaga erishdi. O'yindan so'ng mehmonlar ustozi Ro'ziqul Berdiyevning fikrlari bilan qiziqamiz. Ro'ziqul aka, g'alaba bilan. Rahmat. Eng avvalo o'yin haqida fikrlaringiz. Assalomu alaykum barchaga. Birinchi bo'limda biz juda ham qiynaldik. Raqib Olimpik jamoasi yaxshi himoyalandi. O'sha uchun biz deyarli ko'p vaziyat yarata olmadik. Biz bilardik, agar tezroq gol kiritganimizda ishimiz ancha vazifamiz yengillashadi. Bu ikkinchi bo'limga kelib amalga oshdi. O'sha golli vaziyatdan keyin Olimpik jamoasi oldinga borishga harakat qildi va bizda yana ham ko'proq vaziyatlar bo'ldi. Umuman Olimpik jamoasi haqida gapirishim kerak. Yosh bo'lishiga qaramasdan, tajribasi kam bo'lmasdan, lekin katta ishtiyoq bilan bugun maydonda harakat qildi. Faqat bugun emas, biz o'rganib chiqqanimizda Sug'diyona jamoasiga ham qarshi jiddiy qarshilik ko'rsatgan edi. O'shuning uchun yigitlarga ta'kidlagan edik, bugun raqibni hurmat qilishi va maksimal o'ynashni yigitlardan talab qilgan edik. Lekin bu narsa ikkinchi bo'limga kelib ko'proq amalga oshdi. Asosiy g'alabaga erishdik. Bu juda ham muhim edi, chunki qoldirilgan uchrashuv 3 ochko olishimiz biz uchun juda zarur edi. Savolli bo'lsak, birinchi taymda ham ko'rdik, Olimpik ancha yaxshi harakat qildi, yuqori pressing qildi. Shunga ikkita hujumchi bilan boshlab turib, bitta taym darvozaga skor udar bermaslik. Bu bugun Nasaf hujumchilari biroz yaxshi o'ynamaganmi birinchi taym yoki Olimpikka juda yaxshi pressing qilib o'yinni birinchi taymda yaxshi o'tkazganmi? O'z vazifasini yaxshi bajarmaganligi deb bemalol ayta olaman. Chunki biz o'shani reja qilib, ko'proq hujum uyushtirishdi, ko'proq vaziyat yaratish uchun ikkita hujumchi bilan o'ynagan edik. Lekin ikkalasida ham deyarli birinchi bo'limda vaziyat bo'lmadi. O'sha uchun biz o'sha goldan oldin vaziyatni o'nglash uchun boshqa qarorni qabul qildik. Bu ham qaysidir ma'noda o'z isbotini topdi. Chunki ikkita hujumchi bo'lib o'ynaganimizda biz haqiqatda deyarli moment qila olmadik. Bitta yarim himoyachi qo'shganimizdan keyin vaziyatlarimiz ko'proq bo'ldi. O'sha uchun ikkita hujumchiga ham e'tirozimiz bo'ldi, hozir ham o'sha tanaffusda ham, chunki bundanda yaxshiroq harakat qilish kerak edi, ularda ko'proq vaziyat bo'lish kerak edi. O'shani hisobga olib biz bugun ikkita hujumchi bilan harakat qilgan edik, lekin hujumdagi ishlarimiz biz kutgandek bo'lmadi. Keyingi savol. Bugungi o'yinda ko'pchilik o'yin oldida yangilangan Olimpikka qarshi Nasaf osonlikcha g'alaba qo'lga kiritadi deb o'ylagandi, lekin o'yinni borishi nima hisobdan ham bilish mumkinki, bu taxmin o'zini oqlamadi. Siz bunaqa bu fikrga qanaqa qaraysiz? Albatta barcha o'ylagandir, lekin men o'ylamagan edim, chunki Olimpik jamoasini o'tgan o'yinlarini ham ko'rib analiz qilganimizda jiddiy jamoaligini ko'rdik. Ishtiyoq borligini, mahorat ham bor. Bu jamoada hozirgi o'ynaydigan yigitlar juda katta motivatsiya bilan o'ynayapti. Chunki o'zini ko'rsatish kerak har tarafdan. Bu karyerasi uchun juda ham muhim. O'sha uchun Olimpik jamoasini yuqori baho bera olaman o'yiniga. Bizda o'sha birinchi bo'limdagi yoki bugun qiynalganimiz bu Olimpik jamoasini katta ishtiyoqda yaxshi himoyalanganiga asosiy sabab bo'ldi deb bemalol ayta olaman. So'ng savol. Ikkinchi davra boshlangandi, hamma liderlar deysan, chempionatimiz liderlari chempionlik poyalasi haqida so'raladi. Nasaf ham Vatriga deydimi, birinchi o'ringa chiqib oldi, sekin astalik bilan shu chempionlik poygasi haqida gapirib o'tsangiz, jamoalar raqobatdosh jamoalar yaqinda baxtiyor bo'lmoqda. Biz maqsadimiz bor, bunga yaqinmiz, biz kurashyapmiz, oxirigacha kurashishimiz kerak. Hali mavsum tugamadi, lekin bizda imkoniyati bor, bu imkoniyatni o'tgan safar ham aytgandim. Bu uchun yigitlarga ta'kidlayapmiz, har bir o'yinga final darajasida yondashishimiz kerak bo'ladi. Chunki haqqimiz yo'q ochkolar yo'qotish. O'shandagina biz chempionlik haqida emas, balki har bir o'yinda maksimal o'ynashimiz kerak. Har bir o'yinda ko'proq ochko jamg'arishimiz kerakligi haqida ko'proq o'ylayapmiz.
biz har bir o'yinga jiddiy yondashsak, albatta maqsadimizga yetish osonroq bo'ladi, o'ylayman. So'nggi savol. Bu bo'yicha ta'kidlab o'tdingiz, hujumchilar bugun o'sha ko'ngildagi o'yin namoyish qila olmadi deb, yana qaysi jihatlarda, qaysi aspektlarda Nasr bugun raqibiga nisbatan sustroq harakat qildi yoki siz kutgandek qaysi futbolchi o'yin namoyish eta olmadi? Ну, hujumda agressivlik haqida hozir gapirdik. Undan tashqari, balki zich joylashganidir Olimpik jamoasini himoyalanganda. Balki maydonni ozgina holati yomonligi bugun o'sha to'pni nazorat qilishimizda ham biz suskashlikka ko'p yo'l qo'ydik. Ko'p braklar bo'ldi. Bu narsa daje eng texnikasi yuqori Oybek Bozorovda ham ba'zida shunaqa to'pni yo'qotishlar bo'ldi. O'sha masalada menimcha biz to'pni nazorat, to'pni uzoq ushlab turishda biz ancha qiynaldik. Mana shu narsalar menimcha bugun ko'zga ko'rindi, bizda o'sha minus taraflarimiz bo'ldi. Bu oxirgi rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat, charchamanglar. Katta rahmat.